Bu kon. 2020 yıl. Saat tongi 5:47. Buradaki haydi. Abbaladı. Ya bismillah. Kışlağımız kirakashlari. Olifda kirakashlar. Uçar kirakashlar. Çakuvçi kirakashlar. Zamin taksida esa barchasi boshqacha. Bizda sifat, qulaylik eng birinchi o'rinda turadi. Qolaversa, yetkazib berish xizmati ham mavjud. Undan tashqari, bolalaringizni maktabga olib borish va olib kelishni ham o'z zimmamizga olamiz. Çaman içinde bir gül, gül bir yan, çaman bir yana. Zamin taksi. Bu doğru tanlov. Yürüştürüşün yukarı, şimdi ahvalda yırtık yamak. Kanak adamsan o za, mahallede yürgülgüm yapamadı. Bana şu ülgür hakkında, içkilik hakkında yapmak istiyorum seni. Kaçan taşıysan, ha? İnsan hayatta bir yaşaştan arzu, havas, maksat buladı. Sen buladı değil mi? Maksat var mı? Maksatın var mı? Var. Ne maksat? Maksadım içine taşaş. Bu ne rekan? Taşla. Bereket okuyorum. Bu ne rekan? Keyinçe. Ne makiyin? Keyin. Maqsadsiz qandoq yashayman. O'sha kun men mas edim, men mas edim. Bormas edim, sog' bo'lsam. Tanidingizmi? Men tirshatganingiz bo'laman. Rostdanmi? Boriga barakaga pul tashlaganmidingiz? Ha, tashlaganman. Tabriklayman. Tabriklayman chiqqaningiz bilan tabriklayman. Bilasizmi, sizga qo'ng'iroq qilishimiz bizni pulli. Ana shuning uchun menga hozir surochna 25 ming so'm tashlamasangiz bo'lmaydi aka. Xo'p, tashlayman, bayli. Ha, tashlaysiz, xudo xolasi sizga yaqin kiysangiz, men sizga o'zim yordam beraman. Yangi Cobalt olish niyatingiz bormi? Yo'q, mashinaning iloji bormi? Bo'ldi, men sizga uni ham olish yo'llarini o'rgataman. Faqat kelishamiz. Bo'ldi mi? O'yiningiz tugadimi? Yo'q, bakishim. Ha. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum. Meni mashinada nima qilyapsiz aka? Biz hamma joyda yuramiz, mashina qilamiz. Qani, haydang. Yo'q, akajon, meni tanimadingizmi? Tanidim, yaxshi tanidingiz. Bo'laman, buzilib ketgan hammamni orqasida turaman akajon. Nima qilaman? Qadir Shod, qani idoraga haydang, kim kimligini hozir bilamiz shu yerda. Haydang. Aka, uni buni qo'ying, men sizga yangi xaladinlik beraman, bo'ladimi? Bekor aytibsiz. Haydang. Bilendir. Yo'q, haydang. Yo'q, haydang. Dolce Fresh, uçtası birde. Keçek uçaşmaki çıkan kızım var ki. Bu da ben filgi okuyordum. Dehşet aki. Şunaki kotta mı? Kotta mez. Yiyişi şunaki kotta aki. Oh, bari bir restoranda oturduk. Tortta non. İki porta lahman. 18'te mantı. Salat, çay, bir de kola içi vardı. Dehşet aki. Şunaki avukat yiyiş mümkün mü? Ben bilmedim. Demekleş mümkün mü? Hoş. Kız sen yoktu mu? Katten yokmadı, onun da yokmadı. Sen rasa kıyım boptu bu masam. Ne gerek ya? Şunca avukat ki pultuyla gelsen. Şunca harcat ki gelsen. Geçer. Bana ana aileden basman ki. Ben kızga yokma gelimi bilgenimden ki yine ki. Paynetten yaz vardım. Yegen avukat yeni pulluk ayeti tuyla vardı. Teşe var işte ki. Çimpiyonatın gemdi. Bizim futbolda ne yetişmeydi? Tezlik. Tecrübe yetişmeydi. Milyonlarını sarfetçi, murabbilerini okuyla şart emez. Futbolcularımızın özünü ket elde yönetiş gerek. Oynamasın meyliydi.
Bitta marojni deb qaytib kelmaydi-da. Bizning tajribamiz bor edi. Turizm rivojlangan. Shoirlar tabiatdan ilhomlansa, futbolchilar turizmdan ilhomlanadi. O'yiningga ham dedi. Aytingchi, Sagrayev. O'zbek futboli menga ko'p narsa berdi. Qo'sha-qo'sha uylar, imoratlar, mashinalar, pul ancha-muncha. Yana umidim katta ancha-muncha narsa olish niyatim ham bor. Stadioningga ham dedi. Xo'p, sizning ushbu orzu-havaslaringiz. Ko'rmasdan gapiring. Shunaqa gapiramanda. Stadioningni direktorga ham dedi. Sizchi, siz o'zbek futboliga nima berdingiz? Men hech narsa berganim yo'q. Hozircha. Ko'rding, qol bo'lmadi. Ne qarab turibsan? Menga qo'yib yugurmaysanmi? Betamizlari. Hey, bu nima qiliq? Ha? Bu nima ahvol? Kuppa kunduz kuni uyalmaysanlarmi? Ma'naviyatsizlar, odobsizlar, axloqsizlar. Men sanlarni yoshlaringda boshimni kitobdan ko'tarmaganman, bilasanlarmi shuni? Qani, betda ikkinchi ko'rmaysanlar. Tur, tur jo'na. Qadamingni bosma bu parkka. Bular vobshe nagli ekan-ku. Hey, noinsoflar, bezbetlar. Sanlarga gap ta'sir qiladimi, yo'qmi, a? Ma'naviyatsizlar, axloqsizlar. Atrofni axlat bilan bulg'ab tashlamanglar, xo'pmi? Pista chaqmalaring. Xo'pmi o'g'lim? Qizim? Siz bolani bilsangiz, nasi yaxshi deyishgan. Kutsiyalar, kecha kompyuter do'koniga ishga kirish uchun sinovdan o'tdim. Yo'g'i, hali bo'ldi. Adashmasam, yomon bo'lmadi. Xo'jayin keldi-da. Uka, mana shu kompyuterni menga qimmatga sotib bersang, seni ishga olaman dedi. Sizmi dedingiz? Nima dedim? Xo'p dedim. Notebook oldim. Yap-yag'imga qaradim, qarasam ishim yo'q. Shartta o'yga jo'nab oldim. Keyin nima bo'ldi? Ha, keyin kechki paytga yaqin xo'jayin qo'ng'iroq qilib do'q qilishni boshladi. Ey, yaramas ablah, noutbukni qaytar dedi. Nima dedingiz? Ha, 15 million bo'ladi dedim. Pirmatov, nima bilan mashg'ulmiz? O'rtoq mayor, siz buyurgan ishni qilyapman. Mahalla hech narsa buyurmadimi? Men ham hech narsa qilmayapman-ku. Navbatchilikdan keyin xonamga kirasiz. Xo'p bo'ladi. Demak, hurmatli askarlar, mana bu siz ko'rib turgan AK-74 qurolidan mo'ljalga olib otish uzoqligi 1000 metr. Ko'krak qiyofali nishonga qarata mo'ljalga olib otish uzoqligi 440 metr. Yugurib ketayotgan nishonga qarata 625 metr. Agar o'sha nishon yugurib ketayotib, shappa to'xtab qolsa, nima qilmasligi mumkin? O'q tegmay qolishi mumkin. Mashlarni hisobga olamiz, hurmatli askarlar. Demak, savol. Nega askar mo'ljalga olib o'q uzayotganda avval uni ko'zi bilan ko'rib, keyin eshitadi?
Hoş. Kim cevap verdi? Murojaat etishga ruxsat eting. Ruxsat. O'rtoq mayor. Ko'z quloqdan oldin joylashgan. Demak, ko'z birinchi ko'rib, keyin quloq eshitadi. To'g'rimi? Qara kelin. Turing joyingizda. Qayerga kelib qolgandik? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Efirda Zamon informatsion dasturi studiyada boshlovchingiz Xislatjon Polatov. Qo'qondan kelgan muhim xabar tufayli diqqatingizni jalb qilishga majbur bo'ldik. Qo'qondagi muxbirimiz Madaminjon Gayipov biz bilan to'g'ridan-to'g'ri muhim xabar tufayli biz bilan aloqaga chiqmoqdilar. Marhamat, eshitamiz. Madaminjon, aloqada siz gapiring. Madaminjon, aloqada. Madaminjon, efirdasiz. Ha, kechirasizlar, texnik nosozliklar. Madaminjon, efirdasiz. Shuni jonga tegdim bir. Tadbirlar, bir masalalar, jonga tegdim. Qo'l bir keraksiz yangiliklar, hech kim kerakmas, hech kim bilmaydigan yangiliklarni olib beraman. Qachon bir muhim yangiliklarni yoritib berishni boshlayman, endi. Madamin, efirdasan, eshak. Assalomu alaykum, assalomu alaykum aziz do'stlar, qadrdonlar. Mana biz hozir to'g'ridan-to'g'ri Qo'qon shahridan ko'rib turganingizdan efir olib boryapmiz. Bugun bizning zamin avtokorxonasida, avtoshaxobchasida, xullas zamin ishxonasida, zamin korxonasining rahbariyatlari o'z xodimlarini rag'batlantirib sovg'alar ulashmoqda. Sovg'alar ham ketma-ketlikda juda ham ajoyib sovg'alar bo'lmoqda. Mana o'zingiz ko'rib turibsiz, mana to'g'ridan-to'g'ri olib borilmoqda. Kir yuvish mashinalari, gaz plitalar, tefal tefal choynaklari, akkumulyatorlar va yana nimalar beryapti? Va yana elektr plitalar ham berishmoqda. Xullas mana shunaqa yangiliklar bilan sizlar bilan efirda men familiyamni nuqul unutib qo'yaman. Men yangi familiya xotinni familiyasiga o'tganmanda nima qilay endi? Hozir mumkin bo'ldi-ku ikkita familiya. Shuning uchun sizlar bilan efirda men Madaminjon G'oyipov bo'laman. Bo'ldim. Xo'sh, rahmat Madaminjon, rahmat. Juda muhim xabar, yangilik ekan, rahmat sizga. Umuman olganda bu yangilikdan ko'ra boyagi singlimizning chiroylarini, husn-u malohatlarini tomosha qilganimiz ancha-muncha yaxshimidi deb o'ylaymanda. Ixlosib